Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimizda ashaddiy obunachilari va hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga dushanba, 2025-yil 15 dekabr kuni Boburjonni qo'rasiga erta tongdan yetib keldik. Boburjonni qo'rasiga yangi partiyada qo'ylar yetib kelibdi. Xudo xolasa, barcha ma'lumotni hozir Boburjonni o'zlari beradilar. Ya, assalomu alaykum, Husaynbek, bormisiz? Boburjon, charchamasdan yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Haftani dushanba kuni hammamizga fayzli bo'lsin. Erta tongdan sizni qo'rangizga yetib keldik. Videoni yaxshi обзор, chiroyligi bo'ladi. Nimaga demaysizmi? Nimaga? Yangi partiya juda serab tushirganmiz. Ha, yangi partiya, qo'ralar to'lib ketibdi. To'la, narigi tomon ham. O'rtada yomg'ir borligi uchun o'rtaga O'rtaga qo'yilmadi. Hurmatli Ha, narigi obunachilar, tomon ham bu to'la. tarafda ham to'la, mana. Bu tarafda ham to'la. Mana. Qo'y выбор serob. Выбор serob, yangilarni tushgan, narxi ham qulay qulaylaridan. Narxi qulay. Narxi qulay. Bo'lmasam boshlardik, Boburjon. Videoni boshladik. Bu tarafda ham narxi bir xilmi? Yo'q, narxi mana aytan ag'a to'rtta qo'ra bir xil. To'rtta qo'ra bir To'rtta qo'ra. xil. Bitta обзор qilib bering, narxini yoritamiz. Bo'ldi, mana. Keyin arzonlab Hurmatli obunachilar, mana bir qator qo'ylarni ko'rsatib o'taman. Mana. Mana, hurmatli obunachilar, mana. Mana. Boburjon, tishlari qanaqa buni? Tishlari mana shu tumshug'i oqarib yotganlari sakkiztaga chiqqan. Ikki tishdan to'rt tish, olti tish, sakkiz tishga bor. Ikki tish, to'rt tish. Tishi zo'r. Mana shu Tishi yosh. Mana. Mana shu qo'ylarimiz. Mana. Yetuk bo'g'oz sovliqlar. Yelim qo'zg'ab qolibdi. Videoni boshidan bittadan laykni bosib, kommentga "Boburjon, otangga rahmat", gaziga bosib, qo'llab-quvvatlab, поддержка da Поддержка da bo'lib turishsin. Narxini Laykni Yor zo'r va beradi. videoni oxirigacha Layk, tomosha qilib komment, turing, bomba inshaalloh. turinglar. Narxi bomba bo'ladi. Boburjon, nech puldan? Bonuslar ham JJdami? Bonuslar JJda. Siz arzonchi Bobursiz. Bizda arzon, hammasi arzon. Nech puldan? Xalqqa Husaynbek, tushadigan to'rtta qilib. qo'rasi narxi bir xil. To'rtta qo'rasi. Nech Narxi puldan? bir xil. Bir cho'pon. Bir narxi cho'pon. qulay. Nech puldan? Xalqqa bo'ladigan qilib obunachilarga. Bo'ladigan qilib bering. Bo'ladigan qilib. Ha? Bonuslaringiz bilan. Bonuslari bizda har doim bor. Ha. O'zlari bilishadi. 5 million emas, 4,5 million emas, 4 million 200 mingdan to'rtta qo'rasi. Otangizga rahmat, Boburjon. Yetuk bo'g'oz so'rag'an. 4 million 200 ming so'mdan donaga ham, оптом ga ham tanlab olasiz mana. Bitta video обзор qilib berasiz, fardin bir tomonga chudab, bitta o'tkazgin, o'tganingda tur. Mana, hurmatli obunachilar, Ichiga o'tib bitta video qo'ylarni обзор ko'rsatib qilib beraman. Bu tarafga shuni o'tkazib, bu tarafga qaytarib tushiraymi? Mana, Bitta hurmatli video obunachilar, mana. Sekin sekin, asta asta. Mana, hurmatli obunachilar. Mana. Qo'ylar lekin kichkina qo'ylar emas. O'zingiz bilasiz, Boburjonning qo'rasida onlayn savdo yo'q. Kelib, ko'rib, ko'z bilan, ha, o'tib bu tarafga qaytarib o'tkazingda. Mana hozir, hurmatli obunachilar, mana, Dona mana. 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 Yeb ichish zo'r, aybi nuqsoni yo'q, soni serob. Soni serob. Kimga nechta kerak bo'lsa kelishaveradi. Narigi qo'ralarimizni ham birma-bir video обзор qilamiz. 4 million 200 ming so'mdan gap ketdi. 4 million 200 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, mana donaga ham, Kelib, ko'rib, оптом ga ham. Tanlab, zo'rini olishaveradi. Yoqmagani o'zimizga tan. Boburjon, nechtaga nechta bonus endi? Husaynbek, hozir bonuslarni o'zim bitta-bitta yoritib o'taman. Bitta-bitta yoritib berasiz. Bu Bularda 4 million 200 ming so'mdan to'rtta ha, qo'ra. to'rtta qo'ra 4 million 200 ming so'mdan qo'yildi. Endi buni narxini 5 million, 4,5 million qo'yib olib, bonus u bonus bu emas. Ha, Gap mana bu yerda bor, qara. ko'rsatamiz ularni. Обзор qildik ha. Ha, Standart bir to'rtta xilda. qo'ra bir xil. 4 million 200 ming so'mdan. Xuddi shunday. Mana bu yerda 17 ta qo'yimiz bor. 17 dona. 18 ta, 18 ta. 18 ta. Mana shularni maydalarni ajratib qo'ydik. Ha. Nimaga haligi qo'yni zo'rini ajratmayman. Mana bu yerda ham qo'ydimi? Zo'rlari bor. Qo'ydi zo'rlar turadi. Mana bu sariq, sariqqa bitta e'tibor bering. Mana. Qo'yni zo'rlari bor. Lekin qo'yni zo'rini ayirmayman men. Ha. Mana bu yerda. 18 ta qo'y, yeb ichishi aybi nuqsoni yo'q. Tug'ishi ham shu dekabrdagi yanvarga berilgan bular. Yanvarga, xudo xolasa, yangi yilga mana, xudo xolasa, qo'zilaydi. Shunday. Endi mana shularga qarang. Gapni qarang. 3,5 million so'mdan 4 million 38, unaqa emas. 3,5 million so'mdan 18 tasini olishadi. 17 tasiga pul sanashaveradi. Gap gap. Joningiz sog' bo'lsin. Rozi bo'lib, Mana. Xudo xolasa, xursandchilik bilan olishadi. Mana. Gap gap ketadi. 18 ta ekan, 3,5 dan dedingizmi? 3,5 million so'mdan 3,5 gap gap 17 taga sanaysizlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Bunaqasi faqat Boburjonni qo'rasidan chiqadi. Поддержка da Layklarni bosib, kommentga hali maqtov yorliq shart emas. Otangga rahmat deb qo'yinglar, bo'ldi. Gap kerak emas, boshqa gap so'z kerak emas. Boburjon, Shunday, yana bitta gap. Like, kommentni bosib, mana buni kanalimizga ham qarang. Ko'pchilik Endi obuna bo'lishni bilmayapmiz deb yozyapti Endi mana kommentariyaga. o'rgatib qo'yamiz, qarang. Mana. Mana. Meni videoyimda hozir mana ko'rishadi, xuddi shunday bo'ldi, to'g'rimi? Video Ha? chiqdi mana. Mana bu yerda obunani bosib ketishadi. Obunani Obuna. bosib. Mana. Mana bittadan like tirs Like. bosib. Nimaga Husaynbek, endi buni bizga foydasi ham bor. Foydasi yo'q, undaqa bundaqa emas. Sizlardan bir pul ketmaydi, bizga foydasi bor. Lekin manfaatli videolar tashlab turamiz. Qo'ramizdan yangi Yangi qo'ylarni partiya. Xudo xolasa chiqarib yozib Kelishi bilan sizga yetib boradi obuna bo'lib qo'ysangiz, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa, gap gap. Kuni aytdim o'tgan galgi videoda. 10 mingta bo'lasiz, 5 ta qo'y hadyamiz bor. Xudo Gap xolasa, bo'lishi mumkin. chin yurakdan. Boburjondan 10 mingta bo'lishimiz bilan 10 yetib mingta kelamiz mana. bo'lasiz, 5 ta qo'y hadyamiz bor. Hadya. Xudo xolasa, o'zim borib topshiraman. Topshiraman. Gap bo'lishi mumkin emas. Maqtanib, yo'q gapni chiqaryapti emas. Gap menda Gap bitta gap. bo'ladi. Boburjonda gap bitta. 5 ta qo'y Boburjon, hadyamiz bor, u tarafda ma'lumotini beramizmi sekin? Xo'p, hurmatli obunachilar, mana bu qo'ramiz 18 tasi 3,5 million so'mdan 17 taga pul sanaysizlar. Xo'p, bu 4 ta qo'ramiz mana. 4 million 200 ming so'mdan dona bo'yiga ham tanlab olishga ham kelishaveradi. Inshaalloh ekranda nomerlar qoldiraman, xudo xolasa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana Yana bitta yaxshi ma'lumotimiz bor. Yana bitta yaxshi ma'lumot Boburjondan. Nimaga deymizmi? Nimaga? Besh qashqa otdan kelgandim. Boqqani, o'zim boqaman deb. 5 qashqa otimiz Endi mana. sharoit bizda joy ozgina muammo Mana. uchun Ot sotiladi. qarang chiroyliligini, akalar. Yeb ichishi, Mana. Aybi nuqsoni yo'q. Yuvosh. Yuvosh. Bo'yi 30'lar bor. 1.30 oshiqroq ham chiqsa kerak. Xuddi shunday. Oshiqroq ham chiqsa kerak. Lekin chiroyli narsa Besh qashqa ekan. Qirg'iziston Talasdan kelgan. Bishkekdan, Bishkek. Sotiladi, xullas. Sotiladi. Sotaman, menda joy muammo, problema. Joy muammo Endi bo'lib mana turibdi bu mana. yerda hamma bilishadi, qo'y qo'ramda meni. Qo'y qo'ra mana, hurmatli obunachilar. Mana. Lekin ot chiroyli narsa ekan. Qashqalarni chiroyli qara, narsa. 5 qashqa. Ishqibozlariga beramiz. Bo'ladigan nechi pul, Boburjon, buni? Tushunmadim. Bo'ladigan qilib narxni obunachilarga. Bu men buni foydalangan olib kelganim yo'q edi. O'zimizga sovg'a tariqasida o'tgan narsa. O'tgan. Endi bizda sharoit yo'q. 5 qashqa. Hunari yo'q. Tepmaydi, urushmaydi, anaqa qilmaydi. Yoshi Mana, hurmatli yoshi, obunachilar. yoshini ham aytaylik, yoshiga to'lmagan hali, 1 yoshga to'lmagan. 1 yoshga yetib bormagan ekan hali, 10 oyga hurmatli obunachilar. ozgina bor. 9 oydan o'tgan, 10 oyga, 10 oylik atrofda. Gap bo'lishi mumkin emas mana. Narxiga keladigan bo'lsak, mayda chudasi 20 millionga доставка sini O'zbekiston bo'ylab Ishqibozlarga berasiz. Xuddi shunday. Ishqibozlarga Bemalol kelib berasiz. ko'rishlarini tavsiya qilib qolaman. Hunari yo'q, umuman hunar ishlamaydi. Mana, hurmatli obunachilar, 20 million so'mga mana O'zbekiston bo'ylab доставка kelib ko'rasizlar otni. Etlari ham zo'r. Mana badani ham zo'r Endi ekan. mayda sal Mana. ustlari haligi bo'lib qolibdi, Husaynbek, endi biz mana shu yerda yotib Ha, endi hozir tashqariga chiqarib ko'rsataylik desak ham, tashqarida ham yomg'ir yog'yapti. Tashqarida. Boburjon, u tarafda ma'lumotini beraveramiz. Hurmatli obunachilar, bu tarafdagi qo'ramiz ham mana inshaalloh to'la ekan, ha, Boburjon? Husaynbek, bu yerda ham to'la. Katta partiyada qo'ylar yetib keldi. Mana Kelaverasizlar bemalol, soni seroq. Katta partiyada qo'ylar tushdi. Boburjon, bu yerda soni 50 ta 60 taga yaqin shekilli. 60 atrofida bor. 60 ta atrofida bor ekan. Qorin Mana. tashlayapti hammasi. Mana, hurmatli obunachilar, men Yelinni ham yelinni ham ko'rsa deydigan obunachilar mana. Yelinni ham Mushtay ko'rib bo'ldi. olinglar mana. Yelin tashlab Yetuk qolibdi. bug'a so'rag'anlarga. Mana. Narxi ham qulay, Husaynbek. Narxini ham qulay tarzda hozir mana. Bitta qo'chqorimiz ham bor ekan, gigant. Gigant ekan lekin. Mana. Boburjon, bular narxi qanaqa bo'ladi? Narxi yeb ichishi, sog'lig'i va garantiyalari bor. Bemalol kelib tanlab, chertib chertib zo'rini olishaveradi. Narxini 4 200 000 dan qo'ymoqchi edim bittaga. Mayda chudasi yo'q. 4 million so'mdan zo'rini olish. Bonuslaringiz ham bor ichida. Bonusi ham bor. Otangizga rahmat, Boburjon. Hurmatli obunachilar, bu tarafda puli lekin yengillab ketdi mana. 4 million so'mdan tanlab olishga ham. 10 ta olsin, bitta bonus qo'shib beraman shunda ham. 4 milliondan bitta qo'ya olishsin, 10 ta qo'ya olsin, bitta bitta bonus подарка. bizdan. Gap bo'lishi mumkin emas mana. Bitta qo'y подарка ga 10 ta olgan odamga mana. Hurmatli obunachilar, yaqin bo'g'oz. Bular ham yanvarga tug'adimi, Boburjon, yo ertaroqmi bular aka? Shunday dekabr, yanvar ichi. Dekabr, yanvar ichi. Mana, hurmatli obunachilar. Boburjon, bo'lmasam bugunga shularmidi? Husaynbek, qo'ylar shular. Endi yog'ingarchilik bo'lganligi hisobiga tashqariga olib chiqolmadik. Yeb ichishi, sog'lig'ini bemalol sinab olishaveradi bir hafta. Qo'y soni seroq. Nima deymiz? Bemalol kelib ko'rib, tanlab olishlaring mumkin. Videoni oxirigacha ko'rgan, qo'llab-quvvatlayotganlardan Alloh rozi bo'lsin. Ketkizgan vaqtlaringga rozi bo'lasan. Alloh hammani chorvasiga baraka bersin. Amin.